Insonlar, sizlarning har biringizni o'ldiraman. Menga past nazar bilan qaraganlar, jinoyatni menga to'nkaganlar, meni jarlikka uloqtirganlar. Jarlik barcha gunohlarni yuvib yuboradi. Aslida o'zlaringiz gunohkorsiz. Jin ursin, men baringizni yo'q qilaman. Ungacha men o'lmayman. Ismim Enjin. Men oddiygina tozalovchiman. Sen birovning qimmatbaho narsalarini olish uchun savdolashishga tayyormisan? Kuchli raqiblar bilan kurashish meni chindan ham hayajonga soladi. O'zga sayyoralik, yerlik, axlat yoki zodagon, tepada bo'lish yoki pastda. Bu sizlarga qulay bo'lgani uchun bizni ikkiga ajratishni bas qiling. Ushbu animeni faqatgina Telegramdagi Animedia rasmiy kanalida tomosha qiling.